Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar. Bu videomiz Erkin Postdagi motosalonimizdan, Zonlon motosalonidan. Shu ko'rib turgan raqamga telefon qilib murojaat qilib, nima kerak deb so'rab, so'rash kerak deb so'rayapsizlar. 200 motorli, oldi kabinasi tumalak farali, vilkalari 4 tali, ramalari 10ga 5, qalin ramadan qishda rol isiydi, spirali bor rollarda, panejni bor. Bortini balandligi 80 cm, 1.30 ga 220 bort transmeri. Buni narxi 33 million so'm. Kredit olmoqchi bo'lganlar hokim yordamchisidan tavsiyanoma olasizlar. Bunaqa kabinaligimiz narxi 35 million so'm. 5 kabinali 200 li 33 million so'm, 35 million so'm. Xuddi shuni 5 kabinali 5 radiatorligi var 30 million so'm narxi. Bu 150 motor bo'ladi. Kimga mototsikl kerak bo'lsa, nomerlar qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Yana ham aniqroq ma'lumot tushuntiramiz. Optim olaman deganlarga optim ham gaplashib yuramiz. Hozir mototsikl tay qismini ko'rsataman. Mototsikl tay qismi risol bor. Kiyaga bor, amortizator bor, risol tepasida qurjina bor. Mototsikl yukli, yuksiz holatda hisob olingan. Kuzatishda davom etinglar. O'zbekiston bo'ylab yetkazib berish xizmatimiz ham bor dastavga. O'zbekistonda hamma viloyatlarda yetkazib berish xizmatimiz ham bor. Kuzatishda davom etinglar. Videoga like bosib qo'yinglar. Obuna bo'lib qo'ysanglar, yana yangi modellarimiz kelganda qo'yib boramiz. Samosvallar keladi. Sog' bo'linglar.